telefon qilib turing, iltimos. Yo'q pulim, o'sha uydagi bor narsani yeb turing. Bo'shab boraman. Qiyomatga qovurdi qare qancha nigohlar. Yo'ri suyda qutvoqda sizni darz jonolar. Bo'lachaqa o'ylar, unda sizga kerak emas. Xayolingiz egalar faqat sizni faqat nas. Endi nafas sizga soqib jamol qoza qiz. Qani etimanga bugun kimma yo'qsiz. Qiz yo'q ro'yli, bu dunyo sizniki emas. Oradan yillar o'tar, sizni ham ayamas. Mana biz qilgan hayot shuni qildim orzu. Qizlardagi bu hayot bo'ladi g'urur yo'q. Qilib to'g'ri yo'lga qaytamiz. Alloh bizni kutib turdi, u tomon tablanamiz.